Suzuk kompleksidagi masjidimiz orqasida joylashgan. Sotuvda shinam hovli va oyiga 25 million so'm sof daromad keltiradigan tayyor biznes. Hovlimiz shahar markazida, tinch va osoyishta hududda joylashgan. Yaqin atrofda maktab, bog'cha, do'kon va barcha zarur infratuzilmalar mavjud. Uy 5 xonadan iborat bo'lib, ikkita sanuzel mavjud. Ta'miri yaxshi, yashash uchun to'liq tayyor. Ichkarida barcha qulayliklar bor. Hovli egasining kredit qarzdorligi sababli sotilmoqda. Narxi 110 ming dollar. Agar siz qulay va shinam uy yoki tayyor biznes izlayotgan bo'lsangiz, ushbu xonadon aynan siz uchun. Suzuk kompleksidagi masjidimiz orqasida joylashgan. Sotuvda shinam hovli va oyiga 25 million so'm sof daromad keltiradigan tayyor biznes. Hovlimiz shahar markazida, tinch va osoyishta hududda joylashgan. Yaqin atrofda maktab, bog'cha, do'kon va barcha zarur infratuzilmalar mavjud. Uy 5 xonadan iborat bo'lib, ikkita sanuzel mavjud. Ta'miri yaxshi, yashash uchun to'liq tayyor. Ichkarida barcha qulayliklar bor. Hovli egasining kredit qarzdorligi sababli sotilmoqda. Narxi 110 ming dollar. Agar siz qulay va shinam uy yoki tayyor biznes izlayotgan bo'lsangiz, ushbu xonadon aynan siz uchun. Suzuk kompleksidagi masjidimiz orqasida joylashgan. Sotuvda shinam hovli va oyiga 25 million so'm sof daromad keltiradigan tayyor biznes. Hovlimiz shahar markazida, tinch va osoyishta hududda joylashgan. Yaqin atrofda maktab, bog'cha, do'kon va barcha zarur infratuzilmalar mavjud. Uy 5 xonadan iborat bo'lib, ikkita sanuzel mavjud. Ta'miri yaxshi, yashash uchun to'liq tayyor. Ichkarida barcha qulayliklar bor. Hovli egasining kredit qarzdorligi sababli sotilmoqda. Narxi 110 ming dollar. Agar siz qulay va shinam uy yoki tayyor biznes izlayotgan bo'lsangiz, ushbu xonadon aynan siz uchun. Suzuk kompleksidagi masjidimiz orqasida joylashgan. Sotuvda shinam hovli va oyiga 25 million so'm sof daromad keltiradigan tayyor biznes. Hovlimiz shahar markazida, tinch va osoyishta hududda joylashgan. Yaqin atrofda maktab, bog'cha, do'kon va barcha zarur infratuzilmalar mavjud. Uy 5 xonadan iborat bo'lib, ikkita sanuzel mavjud. Ta'miri yaxshi, yashash uchun to'liq tayyor. Ichkarida barcha qulayliklar bor. Hovli egasining kredit qarzdorligi sababli sotilmoqda. Narxi 110 ming dollar. Agar siz qulay va shinam uy yoki tayyor biznes izlayotgan bo'lsangiz, ushbu xonadon aynan siz uchun. Suzuk kompleksidagi masjidimiz orqasida joylashgan. Sotuvda shinam hovli va oyiga 25 million so'm sof daromad keltiradigan tayyor biznes. Hovlimiz shahar markazida, tinch va osoyishta hududda joylashgan. Yaqin atrofda maktab, bog'cha, do'kon va barcha zarur infratuzilmalar mavjud. Uy 5 xonadan iborat bo'lib, ikkita sanuzel mavjud. Ta'miri yaxshi, yashash uchun to'liq tayyor. Ichkarida barcha qulayliklar bor. Hovli egasining kredit qarzdorligi sababli sotilmoqda. Narxi 110 ming dollar. Agar siz qulay va shinam uy yoki tayyor biznes izlayotgan bo'lsangiz, ushbu xonadon aynan siz uchun.